Bugungi videoda maslagi Slavopatsana serialda Adidas palto kashika personajlarining real hayotdagi prototiplari, 20-asrdagi jinoyat o'dalar nima ishlar bilan shug'ullangan, nima uchun ularga militsiya xodimlari hech narsa qila olmagan va filmdagi fantastik va real jihatlar haqida gapirib beraman. Demak, miyangizda koinot rejimini yo'qing, chunki koinotda bu videoni ko'rishda sizga hech kim aloq bermaydi. Demak, biz boshladik. Birinchi navbatda nima uchun bu film yoshlar va yoshi katta insonlar orasida birdek mashhur bo'ldi? Agar yoshlarni oladigan bo'lsak, bu o'z-o'zidan tushunarli. Hozir biz yoshmiz, qonimiz qaynoq va bu film aynan bizning qonimizni juda ham qaynatib, xuddi Marveldagi super qahramonlarga o'xshatib qo'ydi. Ha, yoshi 45-50 yoshdan o'tgan insonlarcha, ular Marvel filmlarini ko'rishmaydi-ku. Bunga sabab yoshlik. 50 yoshdan oshgan insonlarning ba'zilari bu to'dalarning orqasidan katta jabr ko'rdi. Ularning ota-onalari qiynaldi va ba'zilari aynan ushbu to'dadan ham bo'lgan. O'smir yoshdagi yigitlar aynan Chushpan degan nomdan saqlanish uchun ham to'daga qo'shilgan. Bunga misol qilib Robert Garayevni aytsak bo'ladi. Bu odam aynan Slavopatsana seriali chiqishiga asosiy sababchilardan biri. Aynan uning yozgan kitobidan ilhomlanib ushbu serial tayyorlangan. Robert Garayev bergan intervyulardan birida u bolaligida chushpan bo'lgani va noilojligidan guruhga qo'shilganini aytgan. Keyinchalik u jangga borishdan bosh tortgani uchun to'dadan chetlatiladi. Qanchadir vaqt o'tishi bilan Robert bu joylarni tark etdi. Bunga sabab, agar siz serialni ko'rgan bo'lsangiz, bilasiz guruhdan chetlatilganlarning ahvolini. Adidas, ты же нормальный. Для тебя Владимир Кириллович Чушпан. Guruhlar, to'dalar ular qanchalik ko'p bo'lishgan? Robert Garayevning fikricha, jinoyat to'dalar taxminan 150 ga yaqin bo'lgan. Ular ichida hattoki qizlar guruhi ham borligi ma'lum qilindi. Ularning 90 nafari militsiya tomonidan qo'lga olingan va bu guruhlarning ba'zilarida odam soni 300-400 taga yetishi mumkinligi ham aniqlandi. Slavopatsana filmidagi Universal guruhi bunday nomdagi to'da real hayotda ham bo'lgan, ammo bu guruhni ko'pincha Tsiapliap to'dasi bilan solishtirishadi. Bu guruh Universalga shunchalar o'xshaydiki, rejissyor aynan Tsiapliapdan ilhomlanib, xayoliy Universal guruhini tashkil qilganga o'xshaydi. Bu guruh 1970-yillarda tashkil qilindi. Uning boshi xuddi Adidasga o'xshaydigan, yaxshi urusha oladigan yigit edi. Bu haqida sal keyinroq to'xtalaman, hozir faqat guruhlar haqida. Taxminan 1970-yillarda Tataristonning Qozon shahri o'smirlar bilan to'lib toshgan jinoiy guruhlar qo'liga o'ta boshladi. Boshida ular maktablarda to'da-to'da bo'lib urush yurgan bo'lsa, keyinchalik qo'llarida armatura, qo'lda yasalgan bomba va tayoqlar bilan kasalxonaga va ba'zilari o'likxonalarga borishdi. Ha, ularning janglarida ba'zan o'lim holatlari ham kuzatilgan. Bunday to'dalar SSRning ko'plab shaharlarida topilardi, ammo Tataristonning poytaxti bo'lgan Qozon shahri bunday to'dalarning markazi hisoblangan va har bir mahallada to'dalar bo'lgan. Bu guruhlar qanday paydo bo'ldi? 70-80-90-yillarda to'dalar juda ko'p edi. Ularning nomlari ba'zan joylashgan hududning nomiga atab qo'yilgan bo'lsa, ba'zilari biror jihoz nomiga atab ham qo'yilardi. Jinoyatlar turlicha bo'lgani uchun shahar aholisining qo'rquvi tushunarli albatta. Agar to'g'ringizdan 30 dan ortiq insonlar armatura, tayoqlar bilan qurollanib kelayotganini ko'rsangiz, tembol yoningizda onangiz yoki ayolingiz bo'lsa, bu juda qo'rqinchli holat va bunday joyda yashab bo'lmaydi. Demak, bu bolalar guruhi qanday paydo bo'ldi? Bu haqidagi ma'lumotni guruhlar gullab-yashnagan davrida Qozonda 20 yil yashagan jurnalist o'z kitobida aytib bergan. Bunga sabab otalar va bolalar mojarosi, otasiz o'sgan bolalar, ya'ni ichki muhit. Bu narsa filmda ham ochib berilgan. Masalan, Marat personasi. U filmda doim otasi bilan kelisha olmaydi. Paltoning esa otasi umuman yo'q. Yig'lash personaji esa ota-onasi yo'q, ancha qari buvisining qo'lida tarbiya ko'rayotgan va buvisi nabirasi nimalar bilan shug'ullanayotgani haqida xabari bo'lmagan bola. Bundan tashqari Qozonda rivojlangan infratuzilmaning yo'qligi. Yana bir muammo shundaki, o'sha yillarda shahar past madaniy va ma'naviy darajaga ega edi. Munozara klublari yopildi, havaskorlarning ijodiy madaniy tadbirlari taqiqlandi. O'sha paytdagi atmosferani his qilishingiz uchun aytaman, 80-yillarda bitta hududda 150 ming kishi yashagan va ular uchun bir dona 200 kishilik kinoteatr bo'lgan. Bu holat hozir juda oddiy ko'rinadi. Sababi telefon, kompyuter, televizor har bir xonadonda bor. U paytda televizori bor oila xuddi hozirgi jentrasi bor oila bilan barobar edi desak bo'ladi. Balki undan ko'proqdir.
Qozonda xaroba joylar bor edi va bu jinoyat odalariga juda qo'l keldi. SSRning Qozon muammosiga qarashlari juda g'alati edi. 1986-yilda 300 ta ota-ona bu katta muammoni hal qilish uchun maxsus komitetlarga borishdi. Bunga javoban Moskva jurnalistlari Qozonda nima bo'layotgani haqida dahshatli hikoyalar yozishdi. Lekin tegishli choralar ko'rishmadi. Bunga sabab xodimlar SSRda bolalar jinoyati kuchayib borayotganini tan ololmadi. Shuning uchun ular Qozon muammosiga shunchaki ko'z yumishdi. Ular jinoyat qilgan bolalarni qo'lga olishga harakat qilishdi, ammo to'dalarni tarqatishni xayoliga ham keltirmadi. Bu narsa ham filmda ochib berilgan. Chapliap. Filmdagi universal to'dasi, bunday nomdagi to'da hayotda bo'lganmi? Ha, ular chindan ham Tataristonda bo'lgan, ammo boshqa guruhlarga nisbatan ancha kichik guruh bo'lishgan. A Chapliap esa serialdagi guruhga ko'proq o'xshaydi. Aslida o'smirlar jinoiy guruhlari 70-yillarning oxirlarida ko'chalarda Chapliap guruhlari a'zolari paydo bo'lganida ma'lum bo'ldi. Bu guruh serialdagi universal to'dasiga juda o'xshash bo'lgani uchun ham batafsilroq ma'lumot berishga harakat qilaman. Qozon to'dasi teplokontrol zavodining mikrorayonida tashkil etilgan. Ular o'smirlar jinoiy to'dasining ilk vakillari edi. Banditlar Qozon aholisini qo'rquvda ushlab turishgan, ommaviy janjallar uyushtirishgan va buyurtma asosida qotillik qilishgan. To'da 200 nafar yigitdan iborat bo'lib, yoshlari 17 dan 20 yoshgacha bo'lgan bolalar. 4 yil davomida to'da a'zolari og'ir jinoyatlar, talonchilik, odamlarga hujum qilish, qotillik sodir etishdi. Chapliap bu shunchaki bolalar tashkil qilgan oddiy guruh emas edi. To'daning boshlari juda aqlli odamlar. Sergey Antipov bir necha bor sudlangan bo'lsa-da, o'zini deputatlikka nomzod sifatida qo'ymoqchi edi. Shubha yo'qki, Chapliapchilar unga ovoz berishgan bo'lardi. Sergey Skryabin, firibgarliklar va xiyla-nayraklarning dahosi, to'daning miyasi edi. Operatsiyalarning barcha rejalarini ushlab chiqdi. Shantaj, tovlamachilik, talonchilik bu aynan jinoiy to'daga kerak bo'lgan jihatlar edi. Zavdat Xantimirov juda kuchli irodaga ega inson. U sud jarayonida hech qanaqasiga aybini tan olmadi. Hattoki yonidagi do'stlari ham uni aybdorligini aytgan bo'lsa-da, u o'z fikrida qoldi. Ya'ni, unda hech qanday ayb yo'q. Hattoki politsiya qo'lidagi dalil ham uni taslim qila olmadi. Guruhga qo'shilishning ikki qonuni bor edi. Bulardan biri chekmaslik va ichmaslik. Keyingisi esa iroda kuchini tekshirish. Bunda biror guruh a'zosi yangi a'zoni tanasiga yoki yuziga zarba beradi. Agarda bola yiqilmasa, unda u jamoaga qabul qilinadi. Agarda to'da a'zolar restoranga borishmoqchi bo'lishsa, restoran nazoratchilari guruh a'zolari uchun eng yaxshi stollarni band qilib qo'yar. Agarda militsiya yoki KGB xodimi u yerga tashrif buyursa, yigitlarni ogohlantirardi. Keling, Chapliap to'dasini faqat dahshatli to'da deyishdan nariga o'taman-da, nima uchun bunday deyishlarini sababini aytaman. Chapliapni asosan 3 kishi boshqargan, bular Zavdat Xantimirov, laqabi Javda, Sergey Skryabin, laqabi Skryaba, Sergey Antipov, laqabi Antip. 1976-yil 8-fevralda ular diskotekaga borishdi. U yerda foyda yaxshi bo'lgani uchun guruh a'zolari o'zlarini qo'riqlash xizmatini taklif qildi, ammo tashkilotchilar buni qat'iy rad etishdi. Endi to'da a'zolari ularni aqlini kirgizib qo'yishmoqchi bo'lishdi. Chapliapchilar qurol-yarog' bilan qurollanib, diskoteka tomon borishdi. Yo'lda telefon kabinalarini vayron qilishdi. Keyin diskoteka bo'ladigan joyga kirib borib, bir boshdan odamlarni armaturalar bilan kaltaklay boshlashdi. Telefon butkasi pachoqlangani uchun ular politsiya yoki shifoxonaga telefon qila olishmadi. Ular erkak, ayol hammasini birday kaltaklay boshlashdi. Derazadan qochgan odamlarni tashqarida turgan tiyaplayapchilar qarshi oldi. O'sha kunda oddiy aholi juda og'ir jarohat oldi. Hatto ba'zilar nogiron bo'lib qolgan. 1978-yil 31-avgust kuni kechki soat 8:30larda Butoda yana katta jinoyat sodir etdi. Ularning hammasi o'qotar qurol, metal tayoqchalar bilan qurollanib, yuzlariga maskalar taqib Novotatarskaya Slobada ko'chalari bo'ylab yo'l olishdi. Ular ko'chada uchragan odamni yanchib ketishardi. Javda hech kimga achinmaslikni buyurdi. Na ayollar, na bolalar, va na qariyalar. To'da a'zolari butun mahallani vayron qilishdi. Ular kichik guruhlarga bo'linib, xiyobonlar bo'ylab tarqab ketishdi. Orqada nogiron odamlar, singan oynalar va yonib ketgan mashinalar qoldi. Bu dahshatli jarayonda ko'plab odamlar, shu jumladan militsiya xodimlari ham jarohat oldi. Jang qattiq bo'lganidan to'da a'zolarining biri ham qattiq jarohat oldi. U bir oydan so'ng kasalxonada vafot etdi. Chapliapchilarning bunday o'yinidan so'ng ularning deyarli barcha a'zolari qo'lga olindi. Demak, sud jarayoni qanday bo'lib o'tdi? Axir ular juda ko'p-ku. Sud jarayoni katta zalda bo'lib o'tdi. Himoya uchun qo'shin askarlarining butun vzvodi tashrif buyurdi. Sud jarayonida 30 dan ortiq to'da a'zolariga uzoq muddatli qamoq, Zavdat Xantimirov o'lim jazosiga hukm qilindi. Bunday jazoni yana 3 kishi oldi. Qolganlar esa qamoq jazosi bilan kifoyalandi. To'da boshlari hisoblangan Skryabin va Antipov 15 yil o'tirgandan keyin ozod qilindi. Qamoqdan keyin Antipov Tataristondan ketdi. Skryabin esa mishmishlarga ko'ra yana guruh tashkil qilmoqchi bo'lgan, ammo 1994-yilda o'z uyi yaqinida otib o'ldirilgan.
Siyavliyapçılar tarqalib ketgandan so'ng boshqa guruhlar paydo bo'ldi. Bulardan biri Hadi Taktash. Bugun sizlar bilan tarixni qaytadan titkilab chiqyapmiz desak to'g'ri bo'ladi. Hadi Taktashni ham Siyavliyap bilan bog'liq jihatlari ko'p bo'lgani uchun ular haqida gapirib o'taman. Chunki Siyavliyapning ko'chada qolgan a'zolari yo bo'lmasa qamoqdan chiqishga ulgurgan a'zolari Hadi Taktashga kelib qo'shildi va bu guruh ulardan ham uddabron bo'lib chiqdi. Hozirda ularning guruh rahbari Qora Delfin koloniyasida umrbod qamoq jazosini o'tamoqda. Guruh hisobida isbotlangan 13 ta qotillik va 52 yaqin taxmin qilingan qotillik mavjud. Boshida ular o'z hududlarini egallash uchun boshqa to'dalar bilan muntazam ravishda jang qilishdi. Ular ancha kattalashib ketishgan bir paytda guruhda bo'linish yuzaga keldi. Kattalar va qariyalar o'rtasidagi bo'linish. Kattalar eski qarashlarni qadrlasa, yangilar hokimiyat uchun kurashishni, bunga faqat iqtisodiyot tomonlama erishish mumkinligini va biznes qilish kerakligini gapirardi. Shundan keyin guruhda tarqoqlik boshlanib, kattalar guruhi yoshlarning bosh hisoblangan Anvar Xaliulinni o'ldirishdi. Endi nima qilish kerak? Yoshlar ham kattalarga javob qaytarish kerak albatta. 1993-yilda yoshlar qariyalar rahbari hisoblangan Rauf Sharafiddinovni o'ldirishdi. Guruh Qozonda fohishalikni nazorat qila boshladi. Bu biznes to'da uchun har kuni 5000 dollargacha daromad keltirdi. Bundan tashqari, to'da yashirin it janglarini tashkil etishdi. Guruh nazorati ostida 2 ta shahar qabristoni, Arskaya va Arxangelskaya, 40 dan ortiq firmalar, fabrikalar, restoranlar va banklar bo'ldi. Bundan tashqari Hadi Taktash guruhi a'zolari kuniga 1 kilogrammgacha giyohvand modda sotgan, ammo buni guruh rahbari bilmagan. Agar bilib qolsa, ularni qattiq jazolagan. 20-chi asrning oxirida guruh a'zolari qo'lga tushdi, ammo sud qolganlariga o'xshamasdi, chunki ularning betlari maxsus maskalar bilan yopilib, tanasi ham to'sib qo'yilgan. Hattoki ularning ovozlari ham maxsus moslamalar bilan o'zgartirildi. Guvohlarning tashqi ko'rinishini o'zgartirish uchun pariklar, mo'ylovlar va soqollarga murojaat qildilar. Hatto yaxshi niqoblanish uchun opera va balet teatrida bo'yanish ustasini taklif qilishdi. 2002-yil yanvar oyida ularga hukm o'qila boshlandi. Hadi Taktash rahbari Radik Galyakberov umrbod qamoq jazosiga, Rintik ismli qotil ham shunday jazo oldi. Ularning ikkalasi ham Qora Delfin qamoqxonasida. Qolgan guruh a'zolari 6 yildan 24 yilgacha ozodlikdan mahrum etildi. Bundan tashqari guruhlar juda ko'p. Masalan, Bariskovo, Jilka, Bervaki, Knaplyonka, Kvartala, Grias va hatto Matryoshka qo'g'irchoqlari laqabli qizlar guruhi ham bo'lgan. Ular ham juda ko'p jinoyatlarni sodir etdi. Real hayotdagi prototiplar: Vova Adidas va Sergey Antipov. Universamning rahbari Tiapliab rahbarlaridan biri Antipovga juda o'xshash edi. Bolalar orasida Vova Adidas singar halol va sahiy inson sifatida obro'ga ega, shuningdek u sportchi va ajoyib psixolog edi. Antip yoshlar uchun podvalda sport zal yaratdi va hatto mototsikllarni shunday berib yuborishi mumkin edi. U ichmadi, chekmadi. Antip xuddi Adidas singari yaxshi urusha oladigan boksyor edi. 1970-yillarda uning oldida 4-5 hatto 10 tagacha sportchi yigitlardan tashkil topgan jamoasi bo'lgan. U yigitlarga bir zarbada nokautga uchratishni yo'l-yo'riqlarini o'rgatgan. Irodasi ham juda mustahkam. Agar u oldiga biror maqsad qo'ysa, albatta erisha oladigan inson bo'lgan. Yana bir Adidasda bor bo'lgan jihatlardan biri bu faqat buyruq berish, boshqalarning fikriga umuman quloq solmaydi. O'zini bilganidan qolmaydigan inson. Xarakteri juda qattiq, hatto do'stlari ham ba'zida adolatsiz munosabatda bo'lgan. U odamlar bilan bir xil tempda suhbatlasha olmaydigan, agar muammo chiqsa, tezda g'azablanib, birdan zarba beradigan odam. U tiyaplayapchilar qo'lga tushganida 15 yil qamoqda o'tirdi va Tataristonni butun umrga tark etdi. Keyinchalik u o'z familiyasini o'zgartirib, butunlay tinch hayotga qaytdi. Hozirda u 74 yoshda. Andrey va Robert Garayev. Eng aniq o'xshashliklardan biri aynan Robert Garayev va Andrey o'rtasida, chunki serial aynan Robert Garayev yozgan kitob asosida suratga olingan va serialni suratga olishda o'zi ham qatnashgan. Birinchidan Robert ham Andrey ham bolaligida musiqa maktabiga borishgan, keyin guruh a'zolariga aylanishgan. Ikkinchidan Robertning o'zi ham bu o'xshashlikka ishora qildi. Mana bu suratda Leon Kemstashni xuddi o'zidagi mo'ylov va ko'zoynak taqqan holatda rasmga olib, o'z sahifasiga joyladi. Garayev shuningdek ijtimoiy tarmoqlarda kitob muallifi va serial qahramonining o'xshashligi haqida fikr bildirgan muxlisning videosini ham joylashtirdi. U 1991-yilda omadi chopib, guruhdan haydalgan va qamoq jazolaridan qutulib qolib, boshqa mahallaga ko'chib o'tgan va universitetga o'qishga kirgan. Hozirda u jurnalist va yozuvchi. Turbo Kashey, Zavdat Xantimirov.
Tiaplapning norasmiy rahbari Zavdat Xantimirov bo'lgan. U shafqatsizlik, xiyla-nayrang va hayotga beparvo qarash bilan ajralib turardi. Zavdat diktator edi va itoatsizlikka toqat qilmadi. Xuddi filmdagi Kashshayda bo'lgan xislatlar desak bo'ladi. U dushmanni xuddi antipga o'xshab, faqat bitta zarba bilan nokautga uchratish mumkin edi va atrofdagi barchani qo'rqitishga qodir bo'lgan. Xantimirov elektrchi bo'lib ishlagan va maosh olgan, ammo ishga umuman bormagan. Shuningdek, uning xislatlari Turboga ham berilgan. Xantimirov guruhga odamlarni ko'paytirishda ham katta tashabbus ko'rsatdi. Bundan tashqari Javda yuqorida aytib o'tilgan ko'chadagi katta tartibsizlikda ham qatnashdi. Antip esa bundan bosh tortdi. Aynan shuning uchun ham Antip 15 yilga, Javda esa o'lim jazosiga hukm qilingan. Zavdatning hayot yo'li fojiali tarzda tugadi. U guruhni hokimiyatga ochiqchasiga qarshi chiqara boshlaganida otib tashlandi. Bundan tashqari ko'plab prototiplar serialda ko'rsatib o'tilgan. Biz ularni sizga yana gapirib vaqtingizni ko'p olish niyatimiz yo'q. Buni o'rniga sizga yana ham qiziqarliroq ma'lumotlar berishga harakat qilib ko'ramiz. Serialdagi real voqea va fantastika. Serialdagi ko'pchilik odamlarning haqiqiy ismi, qaysi davrda yashagani, qaysi to'dadan bo'lgani sir tutilib, ularning ismlari yashirilgani tushunarli albatta. Bunga sabab, hozirgi kunda ular hali hayot. Agarda ular o'lgan bo'lsa ham, oila a'zolari yashamoqda. Boshqa insonlar ularni oilalariga yomon ko'z bilan qaramasliklari uchun va serialda ortiqcha muammolarni oldini olish uchun ham yaxshi o'yin bo'lgan. Nimaga guruhni nomini Tiaplap deb nomlashmadi-yu, aynan Universam deb atashdi. Biz yuqorida aytib o'tdik, chindan ham Universam to'dasi u paytda bo'lgan, 1980-yillarda. Ammo ular boshqalarga qaraganda ancha kichik, ammo juda qo'pol bo'lishgan. Hozirgi pastanlarni tilida derski bo'lishgan. Hozir men sizga aytib bermoqchi bo'lgan gaplarni 1980-yillarda guruh a'zosi bo'lgan Dmitriy aytib berdi. Uni ham shaxsiy hayotida muammo bo'lmasligi uchun ismi o'zgartirilgan. U 15 yoshida guruhga qo'shilgan, keyinchalik u boshida Maladix bo'lgan. Keyin starshiga ko'tarilgan, undan keyin esa stariki. Bu o'sha paytdagi qozon to'dalariga berilgan unvon bo'lgan. Kattalarga yoshlar so'zsiz bo'ysingan, bu filmda ham ko'rsatib berildi. Masalan, mana bu sahna. Starshi unvonida bo'lgan Turbo va Zima bolalarga sigaret chekish mumkin emasligini uqtirishadi va ularga jazo tayinlashadi. Ammo o'zlari chekib yuraverishadi. Ammo real hayotda unaqa bo'lmagan, balki kattalarning o'zi sigaret chekishmagan va agarda bolalar cheksa, unaqa qattiq jazolash tartibi ham bo'lmagan. Dmitriy birinchi serialni birinchi qismini tomosha qilibroq serial hayotga mos kelmasligini topdi. Unda Marat, Andrey va uning do'stini pulini olib qo'yishga harakat qiladi. Real hayotda esa unday emas edi. Balki birinchi navbatda to'da a'zolari yoshlarni guruhga taklif qilishgan, ya'ni ular kelib guruhga munosib yoki munosib emasliklarini ko'rsatib, guruhga qo'shilish kerakligini aytishgan. Agarda chushpanlar bunga rozi bo'lmasa, ularni urishgan, kiyimlarini tortib olishgan. Serialda real yo'lingan shunday narsa borki, unda bolaning ruhi to'dada doimo birinchi o'rinda turadi. Masalan, Andrey guruhga kelib qo'shilmoqchiligini aytganda, Marat bilan urushish kerakligini aytishadi va ular jang qilishadi. Jangda Marat yengan bo'lsa-da, uning ruhiyatini cho'ktira olmaydi, balki faqat oldinga qarab boradi. Qozon to'dalarida ham bolaning ruhiyati juda qadrlangan. Serial bilan real hayotdagi yana bir no degan joyi bor. Bu Kashshay. Universamdagi eng katta odam bo'ladi, lekin u ilgari sudlangan, ichib chakib yuradigan, yoshlarni buzishi mumkin bo'lgan odam tasvirlangan. Avvo va Adidas esa buni teskarisi. U yaqinda harbiy xizmatdan kelgan yigit sifatida tasvirlangan. U davrdagi bolalarning har biri harbiy xizmatni o'tab kelishgan. Bu ularni guruh uchun yana ham hurmatga sazovor bo'lishga xizmat qilgan. Yoshi hali harbiy xizmat uchun yetarli bo'lmagan, sog'ligida muammosi bo'lganlargina armiyaga borishmagan, jinoyatchilar esa ular ham to'dada bo'lishgan, ammo ularning obro'si qozon ko'chalarida hurmatga sazovor bo'lmagan. Ammo shunga qaramay ular o'rtacha qo'llab-quvvatlangan, tinglangan. Masalan, ular biror ayb ish qilishsa, boshqalarga nisbatan qattiqroq jazo olishgan. Filmdagi yana bir fantastika bu Vovadidasni kasalxonadan olib qochish sahnasi. Dmitriyning aytishicha bunday narsalar faqat Hollywood filmlaridagina bo'ladi, ammo 1980-yillardagi Qozonda emas. Ancha yillar to'dada bo'lgan Dmitriy Qozon ko'chalarida sodir bo'lgan dahshatlarni eslab, hali ham o'zini yomon his qiladi. U zo'rg'a omon qolganini va normal hayotga qaytgani haqida gapiradi. U hozirgi zamonaviy yoshlarga bunday yo'lga hech qachon kirmasliklarini, inson hayoti bunday narsalar uchun juda ozligini va bu narsa yaxshi yashashdagi ulkan baxtga arzimaydi deydi. To'dalar qanday yo'q qilindi? Bu to'dalar qanday yo'q bo'lib ketgani haqida turli xil nazariyalar mavjud. SSSRning parchalanish davrlarida odamlarga ko'plab erkinlik berilgan. Shuning uchun ham davlat xodimlari ko'proq e'tiborini kattaroq ishlarga qaratgani uchungina bu guruhlar bemalol harakat qildi. Bu jinoyatlarni o'z ishiga mas'uliyatsiz qaraydigan ba'zi bir davlat xodimlari borligi uchundir balkim, bu jinoyat guruhlar bilganlarini qilishdi. 1990-yildan keyin haqiqiy demokratik davlat tizimi paydo bo'lgach, 90 ta to'da aniqlanib tarqatib yuborildi. Lekin bu guruhlarning hammasi yo'q qilindi degani emas, chunki biz yuqorida 150 ga yaqin guruh bo'lishi mumkinligi haqida gapirdik. Bo'lmasa u guruhlar qayerga ketdi?
Men bu savolni internet tarmog'ida yozib qidiruv berganimda ajoyib javob oldim. U yerda banditlar qayerga yo'qoldi degan savolimga o'zgacha yana savol bor edi. Banditlar bu ishni nima uchun qilishdi? Bunga javob faqat pul. Ular odamlarni talantaroj qilishdi. Har xil katta korxonalarda pul olishdi. Pul esa ularni ajoyib tadbirkorga aylantirishi va hattoki hokimiyatga ham olib kelishi mumkin edi. Shunday ham bo'ldi. Rossiya haqiqiy demokratik davlatga aylangandan keyin ularning ham ishlari ancha sustlashdi. Lekin bu paytgacha ularda yetarlicha mablag' bor edi. Shunday qilib ularning ba'zilari yaxshi tadbirkor davlat xodimlari sifatida ish yurita boshlashdi. Albatta bu yo'lda ularning qachidan qancha do'stlari qamalib, qanchasi halok bo'ldi va yana qanchadir qismi o'z yo'lini topa olishmadi. Yana bir nazariya bu hozirgi kunda ulardek ochiqdan ochiq jinoyat qila olish mumkin emasligidir. 1980-yillarda kameralar bo'lgan, ammo juda ham kam miqdorda va juda xira. Shuning uchun ham jinoyatchilardan yagona talab qilinadigan narsa bu voqea joyida militsiya qo'liga tushib qolmaslik. Hozirgi kunda esa bu narsalar ancha rivojlandi. Endi esa u narsalarni ochiqdan ochiq qilib bo'lmaydi. Endi unday to'dalar mafiya nomosida sirli ravishda nom yuritishga majbur. Siz ham kommentda o'z fikringizni yozing. Hozirgi davrda ham bunday to'dalar o'shanday ish yurita olarmidi? Hozircha xayr.